Assalamualaikum dostlar, YouTube dostlar, YouTube tomoshabinlari, Analiz Us kanal a'zolari va boshqalar. Sizlar uchun bugun analiz qilib qo'yilgan kitoblardan Jim Rohn yana Umr mavsumi kitobi. Bu kitobda juda ham yaxshi ma'lumotlar berilgan ekan. Bu kitob ham o'qishga arziydigan albatta. Jim Rohn bu kitobni anchagina fikrni kengaytirish uchun yo'naltirgan desa ham adashmagan bo'lamiz. Nimagaki bu yerda juda ham yaxshi ma'lumotlar bor, sizni tubdan o'zgartirib yubormasligi mumkin, lekin qilayotgan ishlaringiz haqida, harakatlaringiz haqida o'ylashga majbur qiladi. Xo'sh, bu 5 bo'limdan iborat. Atrof muhitni ta'siri deb 1-bo'limida yozilgan juda ham yupqa ozgina kitob. Taxminan 70-71 betlik kitob. Bu kitobda atrof muhit, ya'ni do'stlar, yaqinlar, atrofingizdagi siz bilan muloqotda bo'lgan insonlarni qanday qilib ajratib olishligi haqida keltirib o'tilgan va yana 4 fasl, ya'ni bahor, yoz, kuz, qish fasllariga biznesdagi, hayotdagi bo'ladigan voqealarni misol qilib keltirib o'tgan. Qish faslida qiyinchilik bo'ladi, hayotingizga qish fasli keladi, bahor fasli keladi, bahor faslida harakatlanish haqida, yoz faslida o'z harakatlaringizni himoya qilish, qadriga yetish va kuz faslida yig'im-terim mavsumi, qilgan mehnatlaringiz mahsulini, mukofotini olishingiz deb keltirib o'tgan. Hayotingizda ham tushkun vaziyatlarga tushgan vaqtingizda, tushkunlikka tushganingizda bu kitobni o'qisangiz albatta sizga yo'l ko'rsata oladi. Bizni aytib o'tganimdek, o'tgan galgi videoda ham mentalitetimizga 100% tushadi. Bu yerda hech qanaqa ortiqcha narsa yo'q. Dinimizga zid bo'lgan so'zlar ham yo'q. Jim Rohn Umr mavsumi kitobini o'qishingizni tavsiya qilaman. Bu kitob albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting. Albatta bu kitoblarni har qanday kitob do'konlardan sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Analiz uzda qoling. Bizdan yiroqlashmang. Ko'rishguncha.